Isitma. Bu inson organizmini infeksiyaga qarshi himoya reaksiyasi hisoblanadi. Yuqori isitimada 40 gradusdan yuqori asoratlar tana haroratining ko'tarilganligi sababli emas, kasallikning og'irligi sababli bo'ladi. Viruslar ko'payishi isitimada pasayadi. Bolani holati isitimada qoniqarli bo'lsa, isitima tushiruvchi dorilar har doim ham berilmaydi. Isitima tushiruvchi preparatlar isitimani ko'tarilishini oldini olmaydi va davolamaydi. Assalomu alaykum. Inom Bahodir YouTube kanaliga xush kelibsiz. Isitma juda ko'p uchraydigan klinik belgilardan biri hisoblanadi va ota-onalar tomonidan ko'p vahima va qo'rquvlarga sabab bo'ladi. Isitma ko'tarilishi bosh miya gipotalamusda joylashgan tana haroratini boshqarish markazini o'rnatilgan nuqtasini o'zgarishi hisobiga kelib chiqadi. Bunda isitma insonda boshida sovqotish hissiyoti paydo bo'ladi va tanani isitishga harakat qiladi. Adyol yopadi ustiga. Issiq suyuq ichishga harakat qiladi. Tana haroratining 2-3 gradusga ko'tarilishi organizmni energiyaga ehtiyojini 20% ga oshiradi. Ko'plab ilmiy izlanishlar natijasida isitma organizmga foydaliligi aniqlangan. Ilmiy izlanishlar shuni ko'rsatdiki, salmonella kabi gram-manfiy bakteriyalar tana harorati 37 gradusga ko'tarilganda normal qon zardobi ta'sirida o'ladi. Ko'p viruslarni 42 gradusda replikatsiyasi ko'payishi to'xtaydi. Finlyandiyada 102 ta salmonelloz gastroenteriti bilan kasallangan bolalarda o'tkazilgan izlanish shuni ko'rsatdiki, qancha tana harorati yuqori bo'lsa, shuncha bakteriyalar ajralishi kamayadi. Yuqori haroratni organizm himoya mexanizmlariga ta'siri haqida gaplashamiz. Birinchisi, isitma 38-39 gradusdan yuqori bo'lganda immun hujayralarning aktivligi va immunoglobulinlar sintezi kuchayadi. Ikkinchisi, interferon kuchli virusga qarshi faktor. Isitma 40 gradusda aktivligi oshadi. Uchinchisi, isitma antibiotiklar ta'sirini kuchaytiradi. To'rtinchisi, isitma 41-42 gradus atrofida ayrim o'smalarni o'sishini pasaytiradi. Isitma tushirish kasallikni kechishiga ta'siri. Rinovirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarda isitma tushiruvchi preparat qo'llanilganda qon zardobida antitanachalar miqdori kamayishi kuzatilgan. Natijada kasallik yaqqol belgilar bilan va uzoq davom etgan. Suv chechagi bilan kasallangan bolalarni ikki guruhga bo'lishgan. Birinchi guruhiga 4 mahal parasetamol berishgan. Ularda natijada bu bolalarda toshmalar 6-7 kunda qotishni boshlagan. Ikkinchi guruhga isitma tushiruvchi berilmagan. Ularda toshmalar 5-6 kuni qotgan. Yaponiyada o'tkazilgan ilmiy tekshiruv natijasiga ko'ra, bakterial infeksiya bilan og'rigan bemorlarda isitma tushiruvchi preparatlar qo'llanilganda kasallik og'ir kechishi kuzatilgan. Ko'plab tekshiruvlar shuni ko'rsatdiki, gipotermiya tana haroratining pasayishi organizm himoya mexanizmlarida buzilishiga olib kelgan. Bularga leykositlar aktivligi pasayishi, kuchsiz fagositoz, antitanachalar hosil bo'lishi kamayishi va virus infeksiyalarga moyillik paydo bo'ladi. Oxirgi vaqtlarda ko'p gapirilgan gigiyenik nazariya haqida gaplashamiz. Yildan yiliga bronxial astma va boshqa allergik kasalliklar hamda rak kasalliklari ko'p uchrab bormoqda. Bu esa o'z navbatda kasalliklar rivojlanishida gigiyenani ahamiyat haqida o'ylanishga sabab bo'ldi. Quyidagilar bu nazariyaning to'g'riligini isbotlaydi. Allergik kasalliklar katta oilalarda, ko'p bolali yoki bolalar bog'chasiga boradigan bolalarda kamroq uchraydi. Hayotning birinchi yilida bir necha marotaba isitmalagan bolalarda kelajakda allergik kasalliklar bo'lish xavfi kamayadi. Erta yoshdagi bolalarda antibiotiklar qo'llash bronxial astma, gulchangi allergiyasi va ekzema rivojlanish xavfi yuqori bo'ladi. Endi isitma xavflimi degan savolga javobimiz. Bolalarda isitma ko'p kasalliklarni hamrohi bo'lganligi sababli ota-onalar va shifokorlar tomonidan xavfli belgi sifatida kuzatiladi va undan tezroq qutulish kerak deb o'ylashadi. Ko'p ota-onalar isitma tushiruvchi dorilarni tana harorati 37 gradusda berishni boshlaydi. Bunga sabab
isitma tushiruvchi dorilar ham og'riq qoldiruvchi ta'sirga ega. Bolada og'riq qolib, holati yaxshilanishi kuzatiladi. Isitmada noxush hissiyotlar. Isitmalovchi bolalar sitokin moddalar ta'sirida prostaglandin moddalar ishlab chiqishi hisobiga bosh va mushaklar og'rishi, holsizlik his qilishadi. Bola sust bo'lib qoladi, aktivligi pasayadi va ota-onalar tomonidan xavotir paydo bo'ladi. Bu holatda isitma tushiruvchi dorilar qo'llanilganda bolani holati og'riq qolib yaxshilanadi va kasallik ortga qaytdi deb o'ylanadi. Fibril talvasalar xavfi. Isitma tushiruvchi dorilar fibril talvasalarni oldini olishda foyda bermaydi. Bir necha ilmiy tekshiruvlar natijasiga ko'ra, fibril talvasalarga moyilligi bor bolalarda isitma tushiruvchi dorilar qo'llanilganda oldini olishda yordam bermagan. Aksincha, bola tana harorati 40 gradusga ko'tarilganda fibril talvasani qaytalashi kamayishiga olib kelgan. Ota-onalarga isitma kasallikning belgisi va organizmning himoya reaksiyasiligini to'g'ri tushuntirish kerak. Shoshilinch yordam bo'limlariga 40 gradus harorat bilan murojaat qilgan bolalarda 20% bemorlar o'z-o'zidan to'liq tuzalib ketadilar. Faqat kasallikni sababini aniqlash va yo'qotilgan suyuqlikni, defitsitni qoplash kerak bo'ladi. Qachon isitma haqiqatdan ham xavfli bo'lishi mumkin? Birinchisi, insultni o'tkir fazasida. Ikkinchisi, sepsis og'ir formasida. Uchinchisi, bolalarda bronxiolitda. To'rtinchisi, energiya yetishmovchiligida va moddalar almashinuvi yuqoriligida. Kuyishlar, yurak qon tomir yetishmovchiliklari, o'pka kasalliklari, uzoq muddat isitma chiqishi, erta yoshdagi bolalar ovqat yetishmovchiligida, operatsiyadan keyingi davrda. To'g'ri, isitmalovchi bolaga qiynalishini ko'rib, dori bermay turish qiyin, lekin siz bergan isitma tushiruvchi dori kasallikni og'irroq kechishiga va uzoqroq davom etishiga sabab bo'lsa-chi? Ibn Sino, Gippokrat va boshqa olimlar bronxial astma, revmatoid artrit, talvasalar va boshqa kasalliklarni isitma bilan davolash usullarini qo'llashgan. Shuning uchun isitmani bolaning holatiga ko'ra tushirish tavsiya qilinadi. Bola holati qoniqarli bo'lsa, bola bezovta bo'lmasa, ozroq kutish kerak bo'ladi. Organizmga tushgan infeksiyaga qarshi immun tizimi shakllanishi va antitanachalar hosil bo'lishi uchun. Rahmat.